O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ilmiy ishlanmalari ko'rgazmasi tashkil etildi. Unda 100 dan ortiq yangi namunalar taqdim qilinyapti. O'zbekiston ilm-fani qaysi yo'nalishlarda rivojlanyapti? Hozirda olimlar qanday tadqiqotlar bilan shug'ullanyapti? Tadqiqotlarning natijalari aholi farovonligi, iqtisodiyot taraqqiyotiga xizmat qilyaptimi? Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan tashkil etilgan ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida bajarilgan, yakunlangan loyihalar ko'rgazmasi ana shu savollarga oydinlik kiritish maqsadida o'tkazilmoqda. Ko'rgazmada 2021 yilda yakunlangan 100 dan ortiq yangi ilmiy ishlanmalar namoyish etildi. Jumladan, Fanlar Akademiyasi tizimidagi ilmiy tashkilotlarning 15 ta, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining 40 ta, Qishloq xo'jaligi vazirligining 7 ta, shuningdek, boshqa ilmiy tashkilotlar va oliy ta'lim muassasalarining 39 dan ortiq ilmiy ishlanmalari namoyish etilmoqda. Ayollarda erta menopauza va uning natijasida kelib chiqadigan asoratlarga qaratilgan innovatsion loyihamiz bilan ishtirok etdik. Ayollarga mobil ilova ishlab chiqib taqdim etmoqdamiz va bu ilovada chekka-chekka hududlardagi ayollar ham sog'liqlari bo'yicha barcha savollarga onlayn asosda konsultatsiya o'tkazib yechim topa olishadi. Loyiha 2 yilga mo'ljallangan bo'lib, 1,5 milliard so'm mablag' ajratildi. Loyihalarga ilmiy tomondan ko'maklashish, respublikamizdagi tibbiyotni rivojlanishi, shu jumladan endokrinologiya sohasini ham rivojlanishda juda ham katta turtki bo'ladi. Yangi ishlanmalarning asosiy, ya'ni 24% texnika va kimyo texnologiyalari fanlari yo'nalishida taqdim etilayotgan bo'lsa, qariyb 14% ga yaqini tibbiyot va farmatsevtika yo'nalishida, 28% ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishida tayyorlangan. Ko'rgazmaga 3 xil turdagi loyihalarimizni olib keldik, ishlanmalarimizni. Aynan buni 2 ta turi respublikamiz baliqchilik sanoatini rivojlantirish uchun tabiiy ozuqa manbayini shakllantirish, ozuqa yem bazasini aks ettirish bo'yicha loyihalarimizni olib keldik. Hammasi bizda tabiiy ozuqa manbalari hisoblanadi. Amaldagi qo'llanilgan ozuqa yemlardan ko'ra bu samaradorligini biz Andijon viloyatidagi baliqchilik fermer xo'jaliklari sinovidan o'tkazdik va o'z samarasini oldik. Birinchi loyihamiz bo'yicha, demak, innovatsiya vazirligi tomonidan 300 million so'm ajratilgan. Asosiy eksperimental ishlar uchun sarflab bo'ldik. Endi xudo xolasi keyingi loyihalarda loyihani davomiyligida buni startup loyihasi doirasi olib chiqamiz va respublikamiz aholisiga to'laqonli ishlab chiqarish yo'lga qo'yamiz. Loyihamiz metrologiya sohasida suyuqliklarning kinematik qoshqoqligini birligini hosil qiluvchi qurilmani yaratish deb nomlanadi. Loyihamiz uchun 1 milliard 200 million so'm ajratildi. Loyihani amaliyotga joriy qilinishi, o'lchashlar birligini ta'minlash tizimi sohasida milliy etalonlar bazasini rivojlantirish, buni natijasida neft-gaz, farmatsevtika, oziq-ovqat mahsulotlarini muhim sifat ko'rsatkichlaridan biri bo'lgan kinematik qoshqoqligini tezkor ravishda o'lchash, respublika sanoat korxonalarida qo'llanilayotgan ishchi viskozometrlarni aniqligini baholash, ularni xalqaro birliklar sistemasigacha bo'lgan metrologik kuzatuvchanligini ta'minlashni texnik va ilmiy jihatdan imkon yaratadi mana shunga. Butunjahon standartlashtirish bo'yicha tashkilot ISO, xalqaro byuro tashkilotlari, xalqaro akkreditatsiya tashkilotlarini talablarini amalda bajarib, buni natijasida respublikamizda mahsulotlarning sifatini, raqobatbardoshligini va ularning metrologik ta'minotini texnik jihatdan takomillashtirishga zamin yaratadi bu. Ko'rgazmaga ishlanmalarni joriy etishda manfaatdor bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha vakillari ham tashrif buyurdi. Shuningdek, endi iqtisodiyot tarmoqlari korxonalari yangi ilmiy ishlanma va texnologiyalarga bo'lgan buyurtmalarini Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan buyurtma mininnovation.uz platformasi orqali hamda yakunlangan ilmiy loyihalar ro'yxati hamda ko'rgazma doirasidagi taqdimot dasturini grantmininnovation.uz havolasi orqali raqamli platformadan yuklab olishlari mumkin. Bu ham ilmiy ishlar natijasini tijoratlashtirishda qator qulayliklarni yaratadi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rgazma Innovatsion rivojlanish vazirligi binosida joriy yilning 7 martiga qadar davom etadi.